Bundan tashqari, yana 5 ta top liderlar shaxsan Rossiyadan kelishadi va juda ham katta tadbir bo'ladi va tadbirga kirish mutlaqo bepul. Tadbirda siz nafaqat toplardan, millionerlardan, bir oylik daromadi 1 milliarddan yuqori bo'lgan millionerlar bilan atmosferada birga o'tirasiz. Полностью kompaniyani mahsulotlari haqida разработчик idan ma'lumotlarni olasiz va top millionerlardan qanaqa qilib bunaqa daromadga chiqsa bo'ladi, Eva Product haqida to'liq ma'lumotni olasiz. Undan tashqari, mahsulot degustatsiyasi, sovg'alar, qizil yo'lakchada e'tiroflar va bu hammasi emas. Bizda alohida шведский стол, то есть полностью кофе брейк i ichida. Barchasi siz uchun mutlaqo bepul. Bunaqa imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Hammasini Eva Product siz uchun bepul qilyapti. Barchangizni yangi imkoniyatlar, yangi kompaniya haqida ma'lumot olish uchun 13 sentyabr kuni aynan kutib qolaman. Telefon nomerimga bog'lansangiz, yana to'liq sizga ma'lumot beraman.